Haqiqiy mo'min bo'lish uchun azizlar, faqat iymon keltirish kifoya qilmaydi. Yolg'iz Allohni borligi birligiga iqror bo'lib, tilda "Men musulmonman" deb ko'chada bilgan ishini qilib yurish bu kifoya qilmaydi. Alloh ham aytibdi-ku, "Innal lazina amanu va amilus solihat" iymon keltirgan va solih amal qilganlar "Hum xayrul bariya" xaloyiqning eng yaxshisi kim? Eng yaxshi inson kim? Iymon keltirgan va solih amal qilgan. Iymon qalbga ta'sir qilsa, keyin amal solih bo'ladi. Bir ustozning shogirdlari ustozlarini to'tiqush va mushuk boqishlaridan xabar topishib, ustozga to'tiqushni hadiya qilishibdi. Ustoz o'sha to'tiqushga mehri tushib, o'zlari bilan olib yurar ekan, hattoki darsga ham olib kelar ekan. Darsda endi takror la ilaha illalloh kalimasi kelgach kalimani yodlab olibdi. Muttasil tarzda kalimani takrorlay boshlaydigan darajaga yetib boribdi. Kalimani o'rganib. Xursand bo'lib yurgan ustoz kunlarning birida yig'lab o'tirgan ekan. Shogirdlar so'rashdi, "Ustoz, nega yig'layapsiz?" deb so'rashganda, "To'tiqushim o'lib qoldi" dedilar. Keyin shogirdlar aytdiki, "Ustoz, bundan ham yaxshi sinov beramiz sizga. Nega yig'layapsiz?" deganda, "Yo'q, to'tiqushimni o'lganiga yig'lamayapman. Balki mushugim to'tiqushga tashlanib, uni o'ldirganda, tashlanganda ham qichqirdi. O'layotganda ham, jon berayotganda ham qichqirib o'ldi. Hayotlik chog'ida la ilaha illalloh bilan hayot kechirardi, lekin ular chog'idan jon chiqar chog'ida kalima tiliga kelmadi. Sababini bilasizlarmi?" dedilar. "Chunki bu to'tiqushni qalbiga kirmagan edi bu kalima. Uni faqat tilida edi. Tilida edi xolos. Qalbiga kirmaganligi uchun ular chog'iga uni zihniga kelmadi kalima. Biz qanaqa ekanmiz? Bizni ham to'tiqush kabi kalima faqat tilimizdamikan, yoki bu kalima, bu iymon qiyomatni haqligi, jannatning haqligi qalbimizga kirib borganmikan? Shunga yig'layapman" dedilar. Azizlar, bu mo'minlik mana shunda namoyon bo'ladi. Qachonki bizni qalbimizning tubiga kirib borsa, inshaalloh biz yaxshi amal qilishga keyin rag'bat qilamiz.